Bugün kunda O'zbekistonda aholi umumiy sonining 60%dan ortig'ini yoshlar tashkil etadi. Shuning uchun yoshlar siyosati davlat taraqqiyotining davomiyligini ta'minlashga qaratilgan barcha strategiyalarda namoyon bo'lmoqda. Xususan yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasida ham navqiron avlod kamolotiga doir keng ko'lamli chora-tadbirlar belgilangan. Ushbu islohotlar O'zbekistonda yoshlarning orzu maqsadlari ro'yobi uchun zarur bo'lgan barcha shart-sharoit yaratish, ularning muammolarini davlat siyosati darajasida hal etishga xizmat qilishi bilan ahamiyatli. Xususan davlatimiz rahbari tomonidan joriy yilning 11 aprel kuni yoshlar siyosati sohasidagi ishlar natijadorligini oshirish hamda ular bilan ishlash tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari yuzasidan o'tkazilgan video selektor yig'ilishida bergan topshiriqlariga asosan Termiz shahridagi muhtasham san'at saroyi binosida viloyat sektor rahbarlarining yoshlar bilan uchrashuvi o'tkazildi. Unda yoshlar bilan ishlash, ularning bandligini ta'minlash, muammolarini hal etish, ijtimoiy reabilitatsiya qilish bo'yicha kompleks chora-tadbirlar amalga oshirish uchun mas'ul etib Termiz shahri sektor rahbarlari va tashkilotlar biriktirildi. Muhtaram prezidentimiz bugun yaratib beradigan imkoniyatlar, sharoitlar, oxirgi davrdagi o'zgarishlar, e'tibor, inson qadrining birinchi darajaga olib chiqilishi bu desang mubolag'a bo'lmaydi, to'g'rimi? Sektor rahbarlari, hokimlar joylarda yurib, mahallalarda yurib uchrashuvlar bo'lgan. Uchrashuv davomida mas'ullarga yoshlar bilan ishlashning yangi tizimini namunali tarzda tashkil etish bo'yicha vazifalar belgilab olindi.